2017 yılda olsam onun brendi Ravon. Jentra avtomobili 2017 yılı. Tamam bu ara. Fakat nakit mi ya? Varanti ulari hem bom? Ya varanti hem bom. Varanti hem? Gablaşık burası. Orkadan görünüşü dostlar. Barchaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidek Xanisher. Bugun 26 dekabr haftaning yakshanba kuni. Mana Qarshi mashina bozoridaman aziz do'stlar. Qarshi mashina bozoridan siz ko'rgan avtomobil narxlari bilan tanishtirib o'taman. Videolarimiz doimgidek bir necha qismlardan iborat bo'ladi. Hozirgi qismda faqat Gentra avtomobillari chiqadi. Qolgan qismlarda Lacetti, Cobalt, Nexia 3, Nexia 2, Nexia 1 avtomobillari ham chiqadi. Kanaldan uzoqlashmang do'stlar. Videoga like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lish uchun mana ekranda chiqib turgan qizil podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Biz videoni boshladik. 2015-16 do'stlar. Gentra avtomobili. Tomakalarimiz bor. Balonlar yaxshi holatda turibdi, holati yaxshi. To'rtta balon ham. To'rtta balon yana qo'shib beraman deyaptilar. Bu ham ancha yurib beradi lekin. Qor yog'yapti. Mashinalar muzlab qolgan. Tixol bo'lgan. Tarpetka. Salondor qotonlari. Oldi ochiq ana aka? Ha, ochiq. Probek qancha bo'ldi? 78 ming. Tabletga propan qo'yilganmi deyman-da, menga adashmasam. Tabletga ekan haqiqatdan zapaska sizda chiqarib qo'yib ketdi. To'rtinchi paketini propani bor. Gidravlika, ekonomizer, 1.5 allonda, ABS konditsioner, xullas hamma narsasi joyida. Kraska bormi yo'qmi aka? Kraska yo'q, toza. Bu narxini qancha deyapsiz? 120. Kami bor? Faqat naqdgami yo'q, varanti ullari ham bormi aka? Faqat naqdga kelishtirib berasiz. Bozor savdo qildim qilmadim? Bo'ladi, hamma. Bermaganingiz qancha bo'ldi aka? 110 ga bermadingiz, 110 dan tepasiga ketadi. 3 yil bu 15 16. Telefon nomer aytib qo'yasizmi aka? 99 lik. 382. 85. 48 85 do'stlar, mana bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. O'zingizni mashinangiz olib sotarlik, naqa emas, tirichilik emas. 2020 yil, mana oq rangda Gentra avtomobili 2020 yili. Gaz qo'yilmagan, benzinda yuribdi va. Benzinda do'stlar, yangi turibdi mashina. Biroz akkumulyator, 1.5 motorda, ABS konditsioner, hamma narsasi joyida. Balonlari ham yangi turibdi. Yangi balonlar qo'yilgan. Mashinaning orqadan ko'rinishi do'stlar. Avtomatik karobka, bardachoklari bor, audio sistema, tarpetka. Hozir probegini ham so'raymiz. Bloklari bor. Aka, probegi qancha edi buni? Probegi? 6000. 6000 probeg bo'lgan. 20 ham bizlar. Bor yo'g'i 6000 probeg bo'lgan. Zapaska dangrot kirishlari joyida. Bu otu kilo lan. 3-4 tane. Yani mi? Yani. Şuna 3 gün münas, 3 gün münas. Narkı. Narkın Brezilya'da Brezilya'da kamı var ha? Sağda kılalım, narkı sağda kılalım. Fakat narkı. 50 kilo bu? 20. Telefon numarız? 90 lira. 720. 720. 0808. 0808 dostlar, benim olalım değil. Brezilya. Sağda ulaşıp, oluşu ile mümkün. Brezilya milyon kamı var. Söz garantisi veren tozu. Ha, füyür dur rabbi. 19. yıl dostlar, 2019. Gentra avtomobili. Birinci pozisyon. Ganesher Rus. Tur
4-nji pokolenie zavodskiy metan qo'yilgan ekan deysizlar. Xo'p, gidravlika 1.5 motorda, ABS konditsionerlar bor. Qarasiz, joyi de. Yangi turibdi balolari do'stlar, 2019 40 ming probek bo'lgan. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Tarxmin deyishdi, 58 ming bo'lib qoldi o'zi. 58 ming ekan. Tarafga mexanika do'stlar. Salon orqa tomonlari. 19. Metani zavodga metan qo'yilgan. Maskalari joyida. Yo, u 15 yilda ro'm qilingan. Buni narxi qancha edi aka? Baland ekan. Vitam qo'ydim ya. Gram yurgan, yurgan. Narxi qancha edi aka buni? 140. 140 kami bor-a? Faqat narxiga. Telefon nomeringizni qaytaraverasizmi aka? Ha, o'sha. 90li. 90li? 720-0808. 720-0808 do'stlar. Bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2015 yil Zentra avtomobili do'stlar, brendi Ravon. Qisqa aytdim 120. 2015. Ha, 120 bir. 4-nji pokolenie metani bor. 1.5 motorda. Besh konditsioner hamma narsasi joyida. Metani bor. Yil 2015. Holati yaxshi holatda turibdi do'stlar, holati yaxshi. Mashinaning orqadan ko'rinishi, lyuklari bor do'stlar. Lyuki bor. Avtomat korobka, sistema, tarbetka, salon orqa tomonlari. Lyuki. Uni narxini qimmat aytdilar, lekin lekin kraskaga javob toza deb aytibdilar. Narxi qimmat. Metani. Bu argumentni qutqarilgan ekan, temirlar bilan qotirilgan. Render Ravon do'stlar. Probega 30 mingdan bo'lgan ekan, yurmagan ekan bu 2015 yil bo'lsa ham. Buni narxini 130 million deb aytdilar. Telefon faqat naqdga chiqadi. Telefon nomerlari 90lik 720-0808. 0808 do'stlar. Bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2016 ga 17 do'stlar. Mana Sentra avtomobili 16 ga 17. Balolarimiz holati yaxshi holatda turibdi. Holati yaxshi do'stlar. To'rtinchi pokolenie metani bor ekan-a? To'rtinchi pokolenie metan qo'yilgan, gidravlika, ABS konditsioner, hammasi joyida. Kraska qanday edi aka? Kraska bitta krilaga pitna. Qolgan joyi toza, bitta krilaga pitna bor do'stlar, qolgan joyi toza. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Metani zamaskasi joyida. Ochsa bo'ladi aka. Tixol bo'lgan, yoqdagi rezillar bor. Breza 1000 probek bo'lgan ekan. Probega breza 1000 bo'lgan. Tarfetga salonda orqa tomonlari do'stlar, tixollar bo'lgan, bardachoklari bor. Narxi qancha deyapsiz aka? Ha? Narxi 10 mingdan hammi? Kami bor, ha? Faqat naqdmi yo variantlari ham bormi? Yo, variantli ham bor. Variant ham gaplashib ko'rasiz. Cheriz bank hammasi bor. Hamma narsasi bor. Telefon nomeringiz 99lik 335 86 11 do'stlar, mana bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2021 yil do'stlar, Zentra avtomobili 2021 yili. Tupankalarimiz bor. Balolar yaxshi holatda turibdi. Holati yaxshi to'rtalasini ham. Orqadan ko'rinishlari. Ha.
mexaniki, tarif etki. Salonda orqa tomonlari do'stlar, bardachoklari bor. Burbish motorda, dilkor akkumulyator, gidravlika, gaz qo'yilmagan, mashina benzinda do'stlar. Gazi yo'q. Tamam ha. Zapaskalari joyida. Buni narxi qancha ekan degan? Top ketdi-ku. 130 ha. Probega qancha bo'lgan? 17,000 probek bo'lgan, 130 bilan kami bor ha? Men kelishamiz, savdosi. Faqat narxmi yo variant ham bormi? Ikkilamchi bo'lsa farqi yo'q. Ikkilamchi kredit bo'lsa farqi yo'q ha? Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 425. 425. 00055 do'stlar, bemalol telefon qilib, mana savdolashib olishingiz mumkin. 2019-yil do'stlar, oq rangda Gentra avtomobili. 2019 yil. Burbish avionli motorda gidravlika va akkumulyator motor qismlari gaz qo'yilmagan benzin deyapti. Benzin 9000 turib kelyapti. Faktura salon orqa tomonlari do'stlar, luklari bor. Balolar holat yaxshi turibdi, holati zo'r. Chunki assalomu alaykum. Ko'rsatib kelsam bo'lam. 38,500 probek bo'lgan ekan-a? Avtomat karobka. Avtomat karobka do'stlar, mashina. To'qqiz. Zapaska tankrat kirishlari joyida. Aka kraska bormi? Yo'q, yo'q. Toza. Narxi qancha deyapsiz? 14,000. 14,000 kami bor? Ha. Faqat narxi kami yo'q, variantlari ham bormi? Kelishib olamiz. Bir ikki kun yetmay qolsa kutadigan joylar bo'ladimi? Kelishtirib beramiz. Bo'ladi. Ha, endi bir oy, bir oy, bir yarim oy ta'minlasak. Sizga bo'ladi hozirroq. Telefon nomeringiz? Ha, yozilgani. Yo'q, telefon nomerlari do'stlar. 97lik 312 0509 ikkinchi nomerlari 97lik 319 51 51 bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2017-yil do'stlar, mana brendi Ravon Gentra avtomobili 2017-yil. Xo'p, 4-chi pakalida metani bor, gidravlika. 15 avlonda ABS konditsioner hamma narsasi joyida. Balodan holat yaxshi turibdi diskalar bilan. Mashinaning orqadan ko'rinishi do'stlar. Urzinda men kam borga. 91,500 probek bo'lgan ekan, probegi. Mexanika, salon orqa tomonlari. Bardachoklari bor. Degan 180. Zapaskaga bankrot kirishlari joyida. 110 deb aytdilar deymi? Narxi 110 mi? Narxi. Narxi qancha? 110 mi? 110. 110. Kraska qanday, tozami? Ha. G'ani servis. Ha. Kraska toza. Narxi 110. To'g'ri, faqat narxmi yo variant ham chiqadimi? Yo, narx. Faqat narxga. Telefon nomeringiz? Yo, 85-dan ko'proq ham bo'lgan. Telefon nomeringiz? 91lik 965 5999 5999 do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2015-yil do'stlar, mana oq rangda Gentra avtomobili 2015-yil. Burdish avionli motorda 4-chi pakalini metani bor, Atlanta akkumulyator, gidravlika, ABS konditsioner hamma narsasi joyida. Motor qismlari. Balolarimiz holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi do'stlar.
Yaxshi. Orqadan ko'rinishlari, yuklari bor. Avtomatik robka. Qarda chaqilib oldi. Trafik qancha bo'ldi aka? 85000 bo'ldi. 85000 bo'lgan ekan yurgani do'stlar. Mitani. Zapaskasi joyida. Kraska bormi yo'qmi aka? Kalinkasi bor, qolgan joylari toza, ha? Kalinkasi bor do'stlar. Buni narxi qanchalik? 118 kami bor, ha? Faqat naqdga chiqadimi yo variant ham bormi? Faqat naqdga kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz 222 9519 do'stlar. Kodi nechilik? 91 97lik kod bilan do'stlar. Bemalol telefon qilib, uni savdolashib olishingiz mumkin.